salam. Qoz qorin yetishtirishyapti ekan. Bulog'da. O'zimizda qarang-da. Zo'r-ku. Ancha foydali biznes deyishyapti. Agar foydali bo'lmaganda buni buzmasdi-da. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jo'rayev. Bir yangilik bo'lib qoldi do'stlar. O'zimizda jana shu yerda o'zlarining ismlarini sirt tutishni xohlagan bir akamiz mana bunday qo'zg'orin biznesi bilan shug'ullanyapti ekan, ya'ni shampinyon ekishyapti ekan. Bu yer hozir mana ichkari ancha salqin, qorong'iroq joy. Suvlab chiqishyapti. Mana ko'ryapsizlar, mana shu joylarga qo'zg'orin ekib qo'yilgan, mana endi o'sib chiqyapti, nima chiqyapti. Bu akamiz ham endi birinchi marta qilishyapti. Shu sababdan hozir mana yangi ekilib, endi chiqayotgan joyga kelib, yo'q aka, syomka qilmasam bo'lmaydi deb yurib, janjallashib yurib, syomka qilayotgan joyimiz mana. Xo'p, endi bu ish bilan tanishtiradigan bo'lsak, ancha serdaromad ish deyishyapti. Mana shuncha joyga qilishibdi. Bu endi ishonishgandan qilishgan, havaska emas yoki shunday tekshirishga emas. Bu ishni borib Andijondami, Farg'onadami ko'rib kelishibdi-da aniq. Shundan keyin o'zimizda ham mana boshlashibdi. Qo'zqorin mana ko'ryapsizlar, o'sib chiqqan. Bir kun, ikki kunda o'sib chiqarar ekan. Bu yerga urug'lar ekilar ekan. Urug'lardan o'sib chiqqan joylarda bular. Endi buni ekish gapiradigan bo'lsak, ekish jarayonini men ko'rmadim, qanday nima qilinar bilmadim, lekin hozir aytib berishyaptiki, mana shunday latok qilib bunday joy qilinar ekan, mana etaj-etaj qilib, undan keyin tagiga klyonka solinadi, somon solinar ekan, go'ng solinar ekan. И ўша аммофозми бир нарса дорилари бор экан, дорилар солинар эканда, кейин сонгра уруғ деккиб, устидан қумсоқ турпоқ сачиб, сув сепиб турилар экан. Бир кунда бир маҳхадан сув сепиб турилади. Шуноқ қилиб экилар экан. Энди хонанинг ҳароратини сақлаш жараёни нечи градус бўлади десангиз? Пастдаги намлик, хона ҳарорати. Хўп, датчик. Xona harorati, uni tepadagi soatmi? Oho, soat endi. Bu vlajnas pastdagi. Vlajnas. Mana ko'panaklab bo'lmaganmi bu? Yo'q, yo'q. Bu tomirimi bu? O'sha tergma, o'sha tomiri. Tomiri mana mana o'sib bo'lyapti mana. 10% bateriya bo'ladi mana. Yo, o'shanga aytibman mana. 10% bateriya, mana aktivni ketyapti mana. Mana shunda aktivni mana rosa zo'r ketyapti. Mana u qora-qoralar o'lgan. 10% o'ladi. Haqiqatdan, lekin mana uni ichidagi go'ng ham yangi go'ng ekan-da. Eski, eski go'ng bu tayyor. Buni bilan go'ngda hidi bo'lmasligi kerak-da, o'shanda tayyor bo'ladi. Mashinada biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlarga hozir mana opisaniyasini qoldiramiz. O'sha shug'ullanadigan, yordam beradigan, urug'larini topib berib o'rgatadigan odamni kontaktlarini, Telegram, telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz. Video opisaniyasida bo'ladi. Ko'ringlar, juda chiroyli zo'r qilishibdi. Men kutmagandim jamoa shu yerda shunday ish qilishayotganini. Shuning uchun o'zimga ham qiziqyapman hozir, qiziq. Mana bunday latoklar qilinadi, ko'rib oling. Kichkina joyga mana 5 etajni qilib qurishibdi. Sizlar ham ko'targanlaringcha, aqlingiz yetguncha necha etaj xohlasangiz shunaqa qilib olishingiz mumkin. Endi mana qo'zqorinni kesib olishyapti. Mana hozirdan yangi ekib, сразу kesib olinar ekan 2 kun ichida. Mana ko'ringlar. Kesib ham olishar ekan darrovda, terib-terib. Har kunda bir kunda bir martadan uzib olsangiz ham bo'lar ekan-da. Ja ko'payib ketsa, shu bir martadan uzar ekansiz, bo'lmasam 2 kunda bir uzar ekansiz. Bir kunda bir pasta katta bo'lib tez o'sadigan narsa bu zamburug', qo'zqorin, shampinyon. Buni asosan meni nazarimda eksportga ham olishadi i restoranlarga ko'p olishadi asosan. Pizza pishiradigan joylar bo'ladi-ku. O'sha joylarga yaxshi olishar ekan. Narxini 20 ming so'm deb eshitdim adashmasam. Endi yolg'on gapirishmagan bo'lsa 20 ming so'm, balki qimmatroqdir. Lekin shuncha joyga eksangiz, bir kunda 15-20 kilo qo'zqorin olsa bo'ladi menimcha. Har kuni 15-20 kilodan. Bu yomon emas-da. Mana xonaning temperaturalarini ko'rsatdik, aytib o'tdik. Suv sepib turasiz, ventilyatsiya beradi. Umuman mana shu ishga qiziqsalaring, o'rgatadigan odamnikini video opisaniyasida qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib so'rashlaring mumkin. Mayli do'stlar, biz nima deymiz? Hozircha xayr deymiz. Keyingi videomizga ko'rishguncha.
shu videolarimiz hali bo'lsa ham foydasi tegayotgan bo'lsa yoki yaxshi chiqqan bo'lsa bunday like bosib qo'yinglar, kommentariya ham yozib qoldiringlar. Video yomon chiqdi yo yaxshi chiqdi deb qo'ying. Ja nima yozishni bilmasalaring, eski kommentariyalaringni kopirovka qilib, stayt qilib qo'yib qo'yinglar. U ham bo'laverar ekan.